tushunasan-ku, velosiped ixtiro qilishga hojat yo'q. U yigitni urib tashlash uchun tezlik kerak. Senda esa unaqa tezlik yo'q. Avvalgidek chidamli hammasan. Shuning uchun tez yugurish kerak. Paylaring, bo'g'inlaring qarigan. Jang kerak. Bo'lsa muammo. Bardoshni chiniqtirish kerak. Og'ir, kuchli zarbalarni mashq qilish kerak. Sen shunday kuchli urishing kerakki, u chiday olmasin. Har safar musht tushirganingda xuddi tez yurar poyezdni o'pmoqchi bo'lgandek his qilsin o'zini. Tushunyapsanmi? Sendan bomba tayyorlashni boshlaymiz. Kuchliroq ot. Yana kuchliroq. Kira qol.